o'rinda vakum bilan vaznsizlik farqiga bora olishimiz kerak vakum bilan vaznsizlik farqi bormi nima nima liftdan pastga tushayotgan paytda faqat agar liftning tezlanishi j teng bo'lsa ya'ni tezlanishimiz j teng bo'lsa vaznsizlik holati hosil bo'ladi hozir biz vertikal harakatni hammasini vakuumda ko'ramiz ya'ni havosi yo'q joy havosi so'rib olingan joyda ko'ramiz hammasini hop <laughs> real hayotda bo'ladigan bo'lsa havosi bor joyda bo'ladigan bo'lsa u hozir biz yozadigan narsalar o'rinli bo'lmay qoladi vakuumda mana vakuumda hamma jismlarga yer bir xil tezlanish beradi hammasi bir xil tezlanish bilan tushadi birs misol uchun yengillari ham og'irli ham bir xil tushadi aytaylik qush tupati bor и bitta tosh bor hozir havoda mana shu real hayotda havoda shunday tashladim qaysi biri birinchi qushni pati va tosh tosh birinchi tushadi to'g'rimi qushni pati bemalol uchib tushadi nimaga havo bor agar havo bo'lmaganda edi o'sha qushni pati bilan tosh bir xilda tushadi ikkalasi chunki yer og'ir yengil deb o'tirmaydida hammasiga bir xil tezlanish beradi bir xil tortadi hamma jimlarni mana oddiy qog'ozdan tajriba o'tkazib ko'ramiz mana shu qog'oz hozir tashlasak qog'oz bemalol tushyapti to'g'rimi mana bemalol uchib tushyapti hop endi nimaga bunday bo'lyapti hozir buni mana shu yuzasiga havo qarshilik ko'rsatyapti yuzasi kattaroq endi mana shuni buklaymiz buklaganda massasi og'irlashami yengillashadimi yo o'zgarmaydimi o'zgarmaydi demak buklaganim bilan o'sha o'sha og'irlikdagi list endi tashlayapmiz tez tushyapti qani boyagidey mana bemalol tushish qani yo'q ta'sir qilyapti kichikroq joyga ta'sir qilyapti shuning uchun tez tushib ketyapti agar hozir mana shu xona vakuum bo'lganda edi birinchi o'rinda biz o'lib ketgan bo'lardik ikkinchi o'rinda mana bu ochilgan varianti bilan ochilgan varianti bilan buklangan varianti bir xilda tushar ikkalasi mana ham boyagidek tez tushib ketgan bo'lar edi agar vakuumda bo'lganda yozamiz vakuumda u to'g'ri chiziqli tekis sekinlanuvchan harakatlanadi trayektoriyaning eng yuqori nuqtasiga chiqqach tezligi nolga teng bo'ladi nima demoqchimiz demak bu hozir aytilayotgan narsar hammasi vakuumda qaryapti vakuumni bo'shliq ham deb ketadi bo'shliq degani shu havosiz joy vakuum hammasi mana jismni yuqoriga o'tyapmiz boshlanish bilan yerdan mana shu yer u tepaga chiqyaptimi tekis tekin sekinlanuvchan harakatlanadi to'g'ri chiziqli to'rmizni bosib iboratda eng tepaga chiqadi mana tepaga chiqadida bir onga ya'ni sekundning o'ndan biri ulushga juda kichik vaqt davomida bir, bir to'xtab oladi tezligi nol bo'ladida yana orqaga qaytib xuddi shu chiziq bo'yicha orqaga qaytib mana bu yerga kelib tushadi faqat biz masalada sal tushunarliroq bo'lsin bolalar tasavvuri sal yaxshiroq bo'lsin deymizda de, mana bunday qaytaramiz bu yoqqa sal yon tarafdan tushiramiz tik vertikal otsa lekin shu chiziqdan chiqib yana shu chiziqdan orqaga qaytib keladi yana o'sha tezlikda qaytib keladi vakuumda qanday tezlik bilan otsak xuddi shunday tezlik bilan qaytib tushadi agar qirq bilan otsak qirq bilan qaytib tushadi yigirma tezikni otsak yigirma tezlik bilan qaytib tushadi o'n to'qqiz ham emas yigirma bir ham emas lekin havoda bo'ladigan bo'lsa havoda kamayib ketadi mana oddiy real hayotda shunday otadigan bo'lsak havolik bor joyda nimaga kamayadi tepaga chiqayotgan <laughs> paytda u havoni orasidan o'tyaptimi havo chiqmaysan deb qarshilik qiladi havoning qarshilik kuchi pastga bo'lib qoladi tormozlaydi tepaga chiqayotgan paytda tormozlaydi qaytib tushayotgan paytda endi havoning qarshilik kuchi наоборо tepaga qarab qoladida endi tushmaysan deb qarshilik qiladi ya'ni chiqayotganda ham tushayotganda ham qarshilik qiladida harakatga qarshilik qilib buni sekinlashtiradi aytaylik yigirma bilan o'tadigan bo'lsam qaytib tushayotganda tezligi balki o'n besh bo'ladi tushundia sekinlashib qoladi o'zi masalalarda aytadi havoning qarshilik kuchini hisobga oling deydi yoki qarshilik kuchini hisobga olmang deydi havoni qarshilik kuchini hisobga olmang degani shu vakuumda deb qarang degani masala vakuumda ketyapti degani havoning qarshilik kuchini hisobga oling degani demak real hayotda degani demak havoning qarshilik kuchini hisobga olsak mana tezlik bundan kichik bo'lib qoladi kamayib qoladi tezligi havoning qarshilik kuchini hisobga olmasak mana shunga teng bo'ladi qaytib tushishda tezlik lekin bundan kattaroq katta aytaylik o'ttiz bilan otsak o'ttiz bir bilan qaytib keladigan holat yo'q tshunyap yerdan otsak yana yerga shunday holatda qaytib keladi endi mana buni yozamiz t ko'tarilish vaqti mana buni yozamiz t tushish vaqti j degan narsa bor pastga qarab turadi har doim yerning yer uchun yer erkin tushish tezlanishi j pastga qoida qancha vaqtda ko'tarilsa xuddi shuncha vaqtda qaytib tushadi eng tepada tezligi v teng nol bo'ladi eng tepada tezlik jni qiymatini bilamizmi to'qqiz butun sakson bir metr taqsim sekund kvadrat biz buni yaxlitlaymizda taqiyman deymiz o'n metr taqsim sekund kvadrat deb ketiladi tushundimiyoz keyin uchish vaqti degan narsa bor uchish vaqti nima uchish vaqti degani mana shu yerdan shu yerga kelguncha ketgan vaqt mana bu yerdan bu shunday to'g'ri o'tib qo'yolmayd to'g'rimi nima qiladi tepaga chiqib qaytib tushadi demak uchish vaqti degani ko'tarilish bilan tushishga ketgan vaqtlarning yig'indisi umumiysi shu narsani uchish vaqti deyiladi demak t ko'tarilish plyusdan t tushish mana biz yozyapmiz ko'tarilish bilan tushish teng dedik mana t ko'tarilish t tushish vaqtiga teng demak mana t tushish vaqtini o'rniga yana bitta t ko'tarilish vaqtini yozsam t uch teng bo'ladi t ko'tarilish plyusdan t ko'tarilish yoki buni soddaroq qilib ikkita t ko'tarilish deb yozsak bo'lar ekan aytaylik bizga aytadi uch sekundda ko'tarilgan bo'lsa uning uchish vaqtini top deydi uch sekundda ko'tarilgan bo'lsa uch sekundda qaytib tushadimi uchish vaqti demak olti sekund bo'ladi yozib ko'chirib oling bularni aytamiz nomlarini nima ekanligini